Mana ko'rdingizmi ahvolni? Mana kelinim bilan o'g'lim mana спальня sida kechqurun tushib ketdi mana. Hozir mana tushib ketdi. Mana. Это ванна. Mana emas. Qilgan samarangizlarni qarang, ey. Odam pulini puliga bergandan keyin halollab bermaymi? Meni asablarim buzilyapti mana. Mana qarang, mana. Mana tushib ketdi, ekoyim yiqilib tushibdi. Opa olib kelgan qanaqa спальня olib kelishdi ba'zi ekoyim bolalarım jahli chiqib yotibdi. Nima sizni ahmoq qilib berib yubordimi deb. Pulingiz ko'chada qolganmidi deyapti. Mana qarang. Mana, mana. Mana ko'ryapsizmi? Nima qilish kerak endi buni? Ikkita mehmonxonam спальня qoqadi. Hayron qolyapman o'zim. Bunaqa спальня birinchi marta ko'rishim hayolimda. Hayron Hayron qolyapman. Nima balo qilib ketgan bu ustalar qo'l tep nomiga qilib ketdi. Mendan ketguncha egasiga yetguncha bo'lganda. Ana kelin kuyovning ahvoli. Mana bechoralar yumshoqqina yotishdi o'rniga. Kerak qilmay ertaga boraman.